Sizlar bilan Asqaraliyev Ramzonbek kanalining muallifi bo'lmoqda. Do'stlar, bugun sizlar bugungi videoda biz youtuberlik, Robloxda youtuber bo'lamiz. Do'stlar, mana buni olamiz, keyin dropperni qo'yib olamiz. 5 nima bo'lyapti? Ikkita beryaptimi? Oh, bittasi 50 dollardan beryapti. Yaxshi, 50 dollar beryapti bittasi, o'rtoqlar. Qani? Oh, 70 dollar, o'rtoqlar. Do'stlar, 70 dollarlik. Oh, nima bu? Nima qilib beradi bu? Hop, mana bu yerda rubl kerak ekan. Men esa rublni qilmayman. Re. Bu wild. Так, pul judayam oqib kelyapti. Sakrab, bu rubl ekan, do'stlar. Bular rubl ekan. Nima? Sal ovoz balandroq emasmi, do'stlar? Qani buni? Qani, mana bu yerga o'tirib endi bir rekord. Endi nolta obunachi. Obunachi kelar ekan. Obunachimi? Xo'p, mana bu yerda, do'stlar, birgina yaxshi. 5000 dollarga, mana bu 500 dollarga. Endi buni uchta obunachiga mana buni olamiz va buni olamiz. Buni olamiz. Keyin qo'y, ancha ko'p. Xo'p, obunachi kelyapti. Yaxshi. Obunachi nima bo'lsa ham kelyapti. Xo'p, 500 dollarligi bor ekan. Mana bu yerda 300 dollarga mana buni ochaylik-da. Qani, bu nima beradi? Bu nima beradi? Bermayapti bu, o'rtoq. Meni aldashdi, do'stlar. Meni aldashdi. Shunchaki kelasan, ochasan, bermayman deyapti, bo'ldi. Oh, qani obunachim bor meni. 1000 ta. Ye, 400talikka qiziqayapman. Oh, 2000 ta yig'ishim kerak. Hali. Assalomu alaykum, sizga balovom. Bo'lmas ekan. Meni aldashdi yana. Mana shunga yomon qiziqayapman. Oh. Hop, 2600 dollar qilsam, 1 2 ta, hop, 3 ta, 2600, 4 ta 3600 ketar ekan. Hop, do'stlar, endi kutamiz. Nima qilamiz boshqa? O, ana bu yerda obunachilikni ochib kelaydi. 400 ta obunachim bor meni. Qani, o. O, ana ketdik. Qancha pul bor? O, 1000 bo'lsa yetadi, ya. 1000 emas. Kelay. Bu ana endi yetadi, do'stlar. Endi ana yetadi. Mana bu yerni ochamiz. Obbo, xato qilib qo'ydim. Yana 600 ligini ochamiz. 300 beryapti. Fu, jinni. Uy, 5000 talik. Hop. 1000 ni olamiz. 1000 ni olamizda. Mana bu yerga o'tib, mana buni kuchaytiramiz. Do'stlar. Hop, o'tib ketaylik. Ko'paysin pul. Pulga hozircha tegmaymiz. Do'stlar, oho, 1000 ta obunachi. Hoppa. Obunachilar ko'p, do'stlar. Hop. Hop, do'stlar. O, ana. 10 000 bo'lsin. Kelyaptimi pul? Ana bu yerda 300 mingtalik, 300. Hoppa, bu yerda zo'r kelyapti. Ye. Kamayib qoldi. Olmadim lekin, do'stlar. Olmadim lekin. Bu yerda zo'r, do'stlar. Qani, video olinyaptimi o'zi? Ha, olinyapti. Bu 4 minutlik bo'libdi. Hop. Do'stlar ulab qo'ysam bo'ladi. Xo'p, do'stlar. Do'stlar, bugunning o'zida bu videoni ikkinchi qismini chiqarishga harakat qilaman. Mana bu yerda bu kuchay tezroq. Biri bugungi videoning o'zidayoq. Yo'q do'stlar. Mana buni qaranglar. Va bugunning o'zidayoq bu videoni ikkinchi qismini chiqarishga harakat qilaman. Chunki video juda ham qisqa bo'ladi. Videolarim juda ham qisqa bo'ladi. Qani, olamiz. Endi mana bu yerga qo'ydik. Mana bu mingtalikni ham kuchaytiramiz. Birinchi o'rinda mana buni. Voy, jangina yetmay qoldi. Mayli, mana bu yerdan olamiz. Mana buni ham olamiz. Qilamiz buni ham. Do'stlar, kam. Shunchaki mana bu yerda. Mana bu yerda obunachi to'plashim kerak. Followers. Sizlar. Endi videoni ko'rganlar biladi. Mana buni olamiz, qo'yamiz, kuchaytiramiz. 10 000 so'rayapti. Nima bu bolta? Endi bo'yni taqaman. Taqishtiraman. Do'stlar. 10 000 so'rayapti mana bu. Jinni o'zi. Ana yerda oz kelaman do'stlar. Pulimni qaysi biriga yo'llasa, lekin uni o'ldiraman. Bitta bittasi ana qilyapti-da do'stlar. Mana yerga borib kelay. Buzib kelaman, buzib. Hozir do'stlar, qani necha minut? 7 minut. Mana senga. Xo'p do'stlar. Xo'p. Do'stlar, mana bu yerda kim bor? O'ldirib kelaymi? Mana bu yerga kiramiz. Nima bu? Kapten. Vay, meniki bu. Mening makonim bu. Ana o'rtoqlar ketdik endi. O'zimizni joyga. Hop. Ana men. Hop do'stlar, tushamiz. Если что, men donat qilmaganman. Chunki nima? Ota-onam ruxsat bermaydi. Sal o'zi baland emas o'rtoqlar. Ota-onam ruxsat bermaydi. Do'stlar. Voy voy, sakra ur. O'zimizning makonga xush kelibman. Qani pul qancha? Pul qancha? Uy, bu kim bu? Birinchi o'rinmi? Huy donater ekan. Huy donater ekan o'rtoqlar rostdan. Huy donater ekan. Vah. Oh, 30 000 bo'lsin-da, tezroq bo'l. 30 000. 30 000 tezroq bo'l. 30 000 ta tezroq bo'l. Iltimos, mana bu yerda. Oh. Oh, oh, oxirgisi mana shu. Oy do'stlar, mana bu yerga ochamiz, mana bu yerni ochamiz. Wow. Uxtu, qochib ketibman. O, mana televizor qo'ydim. Endi qizig'i menda. Do'stlar. Mana bu yerda kundaligi bor. Oh. Bular kimga ketyapti? Kuchaytiraman, kuchaytiramiz. Hop, mana bu yerga pulim yetmaydimi? Voy, it meni anaqani o'g'irladi. O'g'irladi meni. O'g'irladi meni anaqani. O'zi men unikini o'g'irladim. Kimdir kelsa yirtaman. Hop, almashtiramiz. Oh, yaxshi. Uy. Voy. Hop. Mana bu yerga qo'ychi. Nima bu? Qani, ikkini bos. Voy, voy, shu yerdamiz. To'la, oh, 30 000 kerak endi. Bizga 20, 45, 70, 75 va. 75 va 87 million mil kerak. 80. Mana buni olamiz. Mana buni olib, ikkinchi etajga chiqamiz. Hop, mana bu 20 mingtaligini, o, yaxshi. 12 mingtaligiga qiziqyapman men. Kuchaytirib olamiz. Ikkinchi etajga bosamiz va chiqamiz. Hop. Mana bu, va do'stlar. Zo'r. Qani, 4 kamda daqiqalar qolyapti. Hozir 20 ming yig'ib videoni to'xtatsam ham bo'ladi, chunki hozir do'stlar, 23 ming. Uchinchi etajga paydo qil. Mana bu 15 mingtalik, 20 mingtalik yo'qmi? Pastga tushib kelish shart endi. Hop, do'stlar, 11 mingta, 5 mingta, 25 mingta kerak. Vau, shunchaki. Nima edi u? Oynamidi? Ha, jinir bu. Ha, jinir bu. Do'stlar, hozir 30 mingta bo'ladi hamda men videoni to'xtatishga majbur bo'laman. Do'stlar, bu uchun uzr so'rayman. 100 mingta pulim 31 mingta bo'lib ketdi hatto. Bosamiz ostiga. 30 mingtalikni ko'ramiz. Va ikki xonali. Do'stlar, shu bilan videoni yakunlayman. Mening videolarim qisqaligi uchun meni urishmaysiz degan umiddaman. Do'stlar, bugungi video shundan iborat edi. Lekin bugun mana shu videoning davomini chiqarishga harakat qilaman. Harakat qilmayman, chiqaraman. Xo'p, do'stlar, hammaga xayr.